Onamga olib bordim. To'rtta kulcha non. Bolangga olib bor, dedi-ya onam. To tonggacha yig'ladi osmon. Uning bilan yig'ladim men ham. Ko'zlariga tikildim qarab. Bu ko'zlarda turardim o'zim. Sochidagi qormidi yorab. Qayerlarda edi-ya ko'zim. Kimlardandir xabar olaman. Ish ham qursin, yumush ham qursin. Men notavon yomon bolaman. Ona jonim ko'p umr ko'rsin. Men negadir asal olmadim. Yo olgani yo'qmidi pulim? Kimlargadir sovg'a bir quchoq, o'z onamga yo'qmidi gulim? Alla kimga qilgan sovg'amiz? Hatto ochilmaydi. Pisand bo'lmaydi. Xursand bo'lsin deya tuqqan onamiz bir juft paypoq olish esga kelmaydi. Men notavon. Buyuk notavon. Yolg'izim siz otamdan qolgan. Azizim siz mening onajon. Dardlar tortdi. Charchagan. Tolgan. Opa ukalardek kechardik hayot. Xuddi opamdayin ahvol so'raman. A siz mening volidam, onamsiz, hayhot. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Onamga olib bordim. To'rtta kulcha non. Bolangga olib bor. Dedi-ya.